Oxirgi yillarda odamlar Yer sayyorasi ortiq ularga emas, maxluqlarga tegishli bo'lib borayotganligini sezishadi. Chunki ularning dunyosiga ulkan mavjudotlar paydo bo'lishni boshlagandi. Odamlar uchun eng katta xavf esa ushbu maxluq edi. Uning ismi esa Godzilla Yer. Bugun sizlar bilan Yaponiya tomonidan ishlab chiqarilgan Godzilla Earth yoki o'zimizning tilda Godzilla Yer haqida gaplashamiz. Godzilla Yer hozirgi kundagi Godzillaning eng katta versiyasi hisoblanadi. Uning bo'yi 318 metr bo'lib, hozirgi kundagi Godzilladan deyarli 3 barobar katta. Antigoji kompaniyasi tomonidan yapon animelarida paydo bo'lgan ushbu maxluqni ba'zida vayron qiluvchilar qiroli ham deb atashadi. Uning tanasi xuddi daraxtnikiga o'xshaydi. Rejissyor mashhur daraxtning ko'rinishidan ilhomlangan holda uni shu ko'rinishga keltirgan. Yaxshilab qarasak, uning tishlari yo'q, ularning o'rnida ham daraxtlar joylashgan. Godzilla Yerning boshidan dumining uchigacha bo'lgan masofa 550 metrni tashkil qiladi. Godzilla Yerning qobiliyatlari va tana tuzumlari boshqa Godzillanikidan anchagina farq qilib turadi. Yaponiyaliklar uning biologiyasini to'liq fantastik qilib ishlagan desak ham bo'ladi. Godzilla Yer o'zining nusxasini ham hosil qila oladi. Bu nusxa esa Godzilla Filius deb ataladi. U unchalik kichik emas, shunchaki Godzilla Earth undan anchagina katta. Godzilla Yerning tanasi daraxt shaklida bo'lishiga qaramay juda ham mustahkam. Unga atom bombasi bilan zarba berilsa ham hech narsa qilmaydi. Shuningdek, Godzillaning termoyadrli qobiliyati ham unga hech qanday xavf sola olmaydi. Godzilla Yer juda sekin harakat qiladi va bu unga ichki xotirjamlikni saqlashiga imkon beradi. Godzilla Yerning qanchalar katta ekanligini o'zingiz tasavvur qilavering. Ha, uning bo'yi 318 metr, lekin uning og'irligi 100 ming tonnadan biroz ortiqroq. Bu degani uning vazni o'zimizning Godzi bilan deyarli bir xil. Umuman olganda bunday katta maxluqning vazni anchagina og'ir bo'lishi kerak, lekin uniki biroz g'alati. Boya aytganimizdek, odamlar uchun Yer sayyorasi yashab bo'lmaydigan muhitga aylanib borayotgandi. Chunki turli xil maxluqlar, shuningdek Godzilla Yer ularni yo'q qilishayotgandi. Ushbu animening 3 ta qismi bo'lib, uning ilk qismida bizga Godzilla Yerni juda ham shafqatsiz qotil qilib ko'rsatishgan. Uning buzg'unchiliklari bois odamlar Yer sayyorasini tark etishga majbur bo'lishadi va ulkan kosmik kema yordamida bu ishni amalga oshirishadi. Ular kosmosda 20 yil yurishadi, lekin Yerga o'xshagan yashash uchun qulay joy topmagan laridan keyin yana o'sha yerga qaytib kelishga majbur bo'lishadi. Oradan anchagina yillar o'tdi va Yer sayyorasi vayronaga aylanib ulgurgandi. Ular qaytgach, ulkan maxluq hali ham shu yerda ekanligini ko'rishadi va u bilan jang qilib, uni o'ldirish yashash uchun yagona yo'l ekanligini tushunishadi. Odamlar kosmosda shunchaki 20 yil bo'lishgandi. Yer yuzida esa 10 ming yillar o'tib ketgan. Bu vaqt ichida esa Yerdagi barcha o'simliklar maxluqqa aylanishgandi va odamlarga hujum qilishdi. Godzilla Yer esa ularni boshqarayotgan. Odamlar 50 metrlik Godzillani payqashadi va unga har tomonlama hujum qilishadi. Lekin uni o'ldirish unchalik ham oson kechmaydi. Oxir-oqibat esa ushbu Godzilla tuzoqqa tushadi va yo'q bo'lib ketadi. Odamlar juda xursand bo'lishadi va Yerni yana qaytarib oldik deb o'ylashadi. Lekin shu payt Godzilla Yer uyqudan uyg'onadi. Ular o'ldirgan Godzilla shunchaki uning nusxasi edi. Ushbu maxluq esa odamlarni Yer yuzidan ketishga majbur qilgan o'sha maxluq. Uning 318 metrlik haybatini ko'rgan odamlarda qo'rquv paydo bo'ladi. Godzilla Yer esa bir nafasi bilan ularni yo'q qilib yuboradi va kim qirol ekanligini ko'rsatib qo'yadi. Tirik qolgan odamlarga esa o'sha yerdagi g'ayrioddiy kuchga ega qabila yordam berishadi. Godzilla Earth yer yuzini butunlay qoplab olgandi va uni hech qanday kuch bilan to'xtatib bo'lmasdi. Shunda sehrgarlardan biri o'zga olam maxluqini chorlaydi. Uning ismi esa Qirol Ghidorah. Ghidorahning ushbu versiyasini Godzilla kutmagandi va unga kutilmagan zarba bo'ldi. Ghidorahning ushbu versiyasining tana tuzilishi esa cheksiz. U Godzilla Yerga har tomonlama hujum qiladi va unga hech qanday imkoniyat bermaydi. Ghidorah Godzillani yo'q qilaman deb turganida, odamlardan biri Ghidorahning maqsadi nafaqat Godzilla Yerni, balki butun sayyorani yo'q qilish ekanligini tushunadi va unga portalni ochib turgan sehrgarni oldini oladi. Ghidorahni biroz zaif bo'lib qolganidan foydalangan Godzilla Yer esa uni kelgan portali bilan qo'shib yo'q qilib yuboradi. Tirik qolgan odamlarda esa kosmik kemalari yo'q va ular yashirinib yashashga majbur bo'lishadi. Shunday qilib odamlar ushbu ulkan maxluq Godzilla Earthni yo'q qila olishmaydi va shu bilan anime tugaydi. Godzilla Yer haqidagi videomiz esa shulardan iborat edi. Sizningcha Godzilla Yerni qaysi maxluqlar yenga olishadi? Javobingizni kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib, kanalga ham obuna bo'lib qo'ying. Keyingi qiziqarli roliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.